Bir yigit yoqtirgan qizining qo'lini so'rab uning uyiga bordi. Qizning otasi uni ochiq chehra bilan qarshi olib shunday dedi: "Siz o'zingizda borni so'zlashingizdan avval men sizga o'zimdagi borini aytmoqchiman. Faqat birgina savolimga javob bersangiz, agarda Allohning inoyati ila topa olsangiz, marra sizniki." Yigit quvonganidan yuraklari hovliqib ketdi. "Men javob berishga tayyorman, so'rayvering." Qizning otasi yigitning ko'ziga tikilib, qisqagina qilib savolini yashin tezligida aytdi: "Bomdodki azonni bugun soat nechida aytdi?" Yigit duduqlanib, yuzlari oqarib, keyin qizarib dedi: "Soat ro'parosi 3:30 da. Yo'q, balki chorak takam 4:00 da. Aytgancha 20 takam 6:00 da. Shu yerda ota yigitga yuzlanib, so'ngra shunday dedi: "Ey o'g'lim, mening gavharim judayam qimmat turadi. Mahringiz yetmas ekan, meni ma'zur tutgaysiz. Soatining bongini faqat o'qish yoki ish uchun sozlasa-yu, bomdod namozlari devor ichida g'oyib bo'lib ketaversa, qanday qilib unga qizimni berayin? O'z dinini muhofaza eta olmagan odamga qanday qilib sha'nimni ishonib topshirayin? Ey birodarlar, qizingizni Allohdan qo'rqadigan yigitga turmushga bering. Sevsa ikrom qiladi, sevmasa zulm qilmaydi." Hasan Basriy rahimahulloh. Ko'pgina oilalarning buzilishi ham aynan dinimizni yaxshi o'rganmaganligimizdan. Namozsiz banda hech qachon baxt saodatga erisha olmaydi. Buni unutmang.